Assalomu alaykum hammaga. Mana hozir biz yana bitta bot yaratamiz. Bu botni vazifasi bizga kak bitta portfolio sifatida kerak bo'ladi. Xo'p, buning uchun biz nima qilamiz? Birinchi bo'lib yana bot fazirga kiramiz. Xo'p, mana bot fazir galochkasi bor, shu original bot fazir bo'ladi. Qolganlar kanal, guruhda shunaqa narsalar. Kiramiz. Start tugmasini bosamiz. Xo'p, mana bu yerda tepaga yozib qo'yibdi new bot, my bot, set name, description. Xo'p, new bot bizga yangi bot kerak, shuni new botni bosamiz. Botimizning nomini yozamiz. Bundan oldingi videolarimizda ko'rganimizdek, bot yaratganimizda ham xuddi shunaqa oddiy yaratamiz. Buni ham nomlab qo'yamiz. Ya'ni bu nom juda ham muhim. Bu oddiy post uchun emas, bu o'zimiz uchun klientlarning sonini, mijozlarning sonini oshirish uchun juda muhim bo'ladigan nom hisoblanadi. Xo'p, buning uchun mana yozishim mumkin. SMM portfolio deb yozamiz. Xo'p, mana good bo'ldi, yaxshi nom ma'qullandi. Xo'p, endi biz bunga username yozamiz. SMM kurslari yo'q. SMM portfolio bot bo'ladi. Obligatorni oxiri bot bilan tugashi kerak. Yo'q, xuddi shunaqa ko'rinishda tugaydi. Yoki mana bunaqa shift sig'cha bilan tugaydi. Hop, mashinani bosib ko'ramiz, balki bordir. Ana bo'ldi. Bizaga uje mana omadli dedi. Endi biz botimizni nastroykasini to'g'irlashimiz kerak. Hop. My botni bosaman. Mana bu yerda men yaratgan botlar 3 ta bo'lgan botimiz. Hop, SMM portfolio botni ustiga bosaman. Xo'p, edit bot bor. Edit botni ustiga bosamiz. Xo'p, mana SMM description about ebot pitch deganlari mana X bo'lib turibdi. Xo'p, biz yozib chiqamiz. Ya'ni description yozamiz birinchi bo'lib. Description yozganimizda SMM chiroyli, qanchalik chiroyli yozsak, shunchalik klientlar ko'ziga chiroyli ko'rinsa yaxshi. Xo'p, SMM portfolio deymiz. Hamma o'ziga xohlaganini yozadi, aniq oxirida, lekin eng muhimi start tugmasini bosishligini aytib ketamiz. Start tugmasini bosing va SMM kurslari haqida ma'lumot oling deymiz. Buni biz bir chiroyli bitta ikonka bilan joylasak, nur ustiga aro nur bo'ladi. Xo'p, mana hozircha shuni yozib turamiz, keyinchalik buni o'zgartirsak bo'ladi. Mana success bo'ldi, omadli degani. Yana qaytamiz, yana edit botga kiramiz. Xo'p, endi about yozamiz. About bu mana bu yerda bo'ladigan narsa. Bundan oldingi videolarimizni ko'rib uje bilib oldik nimaligini. About yozamiz. About da ham qanaqa yozishimiz mumkin? SMM portfolio rasmiy bot deymiz. Rasmiy bot yozamiz. Endi kanalimizga obuna bo'ling deb ham yozib qo'y. Kanalimizga obuna bo'ling deb yozib qo'yishimiz mumkin-da. Kanalimizning username'ini qoldiramiz. SMM kurslari. Xo'p, bunga ham chiroyli bir ikonkalar bilan foydalansak bo'ladi. Zapret yo'q. Hop, mana bu ham bo'ldi. Success bo'ldi, omadli. Keyingisiga kiramiz. Endi picture, rasm. Hop, biz endi rasm tanlashimiz kerak. Mana botimizga rasm qo'ydik, logotip qo'ydik. Orqaga qaytamiz. Botimiz tayyor. Hop, endi biz bu botni yaratgan botimizni AP tokenini ko'chirib olamiz. Mana bu ustiga bosdim, mana ko'payib bo'ldi. Orqaga qaytamiz. Xo'p, endi biz yana bitta boshqa bot topishimiz kerak, ya'ni qidiruv xizmatiga bosamizda. Endi many botdan topamiz. Many bot. Mana ikkinchisi turibdi many bot. Ustiga bosamiz, start tugmasini bosamiz. Xo'p, добавить новый бот chiqdi. Добавить новый ботni bosamiz.
Bu yoq yozib qo'yibdi. Botin bombada bo'lmasa sazdat qilgan bot fazirdan tokenini shu yoqqa ko'chirib tashlagan deyapti. Xo'p, biz sazdat qildik, kopiya qildik tokenni, endi bu yoqqa kopiya qilganimizni start qildik. Send knopkasini bosdik. Xo'p, men token deyas SMM portfolio bot print dedi. Endi SMM portfolio bot ustiga bosamiz username'ga. Mana yozganimiz, mana logotiplarimiz turibdi hammasi, mana Hop, start tugmasini bosing va SMM kurslari haqida ma'lumot oling deb qo'yibdi. Start tugmasini bosdim mana. Mana qay holatli knopka chiqdi bizga. Ko'rib turganimizda mana. Xo'p. Bu yerda biz nima qilamiz? Bu bot vazifasi nima o'zsiki? O'rganib ketamiz. Birinchi o'chirda komandalar yarata olamiz. Palzavatilga komanda kiramiz. Palzavatil komanda kiramiz. Sazat komandani bosamiz. Xo'p, biz bu yerda komandani mana bu yerda primerni qilib ko'rsatgandek holatda yozishimiz kerak. Agar ikkita so'z bo'lsa, mana o'rtasiga shift chiziqcha bilan yozilgan. Hozir men bu yerga tip komanda yozaman, ya'ni SMM kurslar deb qo'yaman. Sag'rang deb qo'yaman. Paka. Xo'p, endi bu yoqqa nima qilamiz? Xo'p, endi bu yoqqa biz SMM kurslar komandasini bosganda narsa keladigan narsalarni tajashimiz kerak. Hozir endi bu yoqqa men xo'p, SMM kurslari deb kanalimga bitta kirib narsalardan tashlab olay. Xo'p. Mashini tashlayman. Ikkinchi darsimni ham tashlayman. Mana ikkita narsa tashladim hozir. Buni keyin darsni yana ko'paytirib ketsak bo'ladi. Xo'p, sahrani knopkasini bosib qo'yaman. SMM kurslar sahrani bo'ldi. Yana bitta sazat komanda qilaman. Yana bitta buni knopka qilaman. Xo'p. Foydali. Foydali deb qo'yaman. Bostim. Xo'p, bu yerga endi foydali ma'lumotlardan tashlayman. SMM kurslariga kiraman. Xo'p, mana bu bitta-bitta tashlaganim ham ma'qul. 1 mana 2 3 mana 4 ta foydali ma'lumot tashladim. Xo'p, endi buni saqlant knopkasini bosib saqlant qilib qo'yaman. Bu ham saqlant bo'ldi. Foydali bilan SMM kurslari, demak, ichida ma'lumot bor. Xo'p, endi mana sazat yana bitta sazat komanda qilaman. Endi kursda qatnashish deb yozib qo'yaman. Xo'p, chiziqcha qolib ketdi. Chiziqcha esdan chiqmasin. Kursda qatnashish deb yozib qo'ydim, yubordim. Xo'p, endi kursda qatnashish uchun endi men nima qo'yaman? Bu yoqqa knopkalar qo'yaman har xil. Ya'ni kursda qatnashish ustiga bosgandan keyin unga ma'lumot chiqadi. Hozir shuni misol qilib ko'rsatib ketaman. Dabavit vopros bor mana. Dabavit vopros ustiga bosaman. Xo'p, bu yerda obichni vopros, razyordni atvet, variantni atvet degan bor. Xo'p, men hozir variantni atvetdan foydalanaman. Shuni ustiga bosaman. Xo'p, bu yoqqa savolingni yoz deyapti. Savolimizni yozamiz. Misol uchun SMM kurslariga qabul qilaylikmi? Yoki SMS kurslarini SMS kurslarida darajangiz qanday? Darajangiz qanday? Savol berdim mana. Endi mana например deb qo'ygandek biz javob yozishimiz kerak. Ya'ni xo'p. 0 0 dan o'rganmoqchiman ikonkalar bilan. Ikonkalardan aniq foydalanib ketishimiz kerak. 0 dan o'rganmoqchiman.
Bunda pastga tushdim mana. Boshlan. Hech. Ba'zan bor. Yana qo'yamiz. Xo'p. Yana yozishimiz mumkin. Qo'shimcha bilim olmoqchiman. Mana 3 ta bo'lim qildik. Buni endi biz send knopkasini bosamiz. Xo'p, bizani biz vaprosimiz komandamizga saqlandi. Xo'p, biz buni yana dalsha davom ettirib ketamiz. Ya'ni davomit vaprosidan yana bosaman. Xo'p, yana variant men atvetimni qilaman. Xo'p. Yozishim mumkin. Sizning shaxsiy biznesingiz bormi? Sizning shaxsiy biznesingiz bormi? Qayt bitta savol beraman. Sizning shaxsiy biznesingiz bormi? Misol uchun ha, bor. Deymiz. Yoki hozircha yo'q. Ha bor, hozircha yo'q. Send knopkasini bosamiz. Bu ham joylandi. Xo'p, endi yana davomit vaproz qilamiz. Xo'p, yana variantimni atvet qilamiz. Demak, bu yerda endi yana yozamiz. Xo'p. Nima deb yozishimiz mumkin? SMM deylik. SMM kurslarini offline o'rganasizmi yoki online degan savol beramiz. Savol berdik. Bunga ham yozishimiz mumkin. Offline, online. Ikkonkalar bilan bo'lsa zo'r bo'ladi. O'ziga mos ikkonkalar tanlab qo'yamiz, keyin sal buni o'zgartirsam bo'ladi. Xo'p, bu yerga davomit vaproz yana qo'yaman. Endi men obichniy vaproz qo'yaman. Obichniy vaproz bitta list, bitta savol, bitta javob beradi. Bu yerga yozishimiz mumkin. Telefon raqamingizni yozib qoldiring. Biz siz bilan bog'lanamiz. Telefon raqamingizni yozib qoldiring, biz siz bilan bog'lanamiz. Bosdim. Bu ham qo'shildi. Endi davomit vaproz qilaman, yana variantimni atvet qilaman. Xo'p. Endi bu yerga yozaman, tasdiqlaysizmi? Tasdiqlaysizmi deb yozdim. Xo'p, tasdiqlaysizmi? So'roq bilan qo'ylik. Xo'p, bu yerda endi ha, yo'q qo'yishimiz mumkin. Ha. Tasdiqlayman. Yana bir bor yo'q, unaqa emas. Boshqadan yozaman dedik. Boshqadan tanlaymanmi? Xo'p, ha, tasdiqlayman, boshqadan tanlayman deb yozdik. Xo'p, endi biz bu yerga eng oxirgi SMS yozamiz, ya'ni eng oxirgi SMS
yozishimiz mumkin. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Hozir mana shu Hop, yaqqa yozamiz. Ha, tasdiqlayman. Send knopkasini bosamiz. Endi bu yaqqa yozamiz. Tabriklaymiz. Siz ro'yxatdan o'tdingiz. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Tabriklaymiz, siz ro'yxatdan o'tdingiz. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Send knopkasini bosamiz, saqlang knopkasini bosamiz. Xo'p, mana bu knopkalar saqlanib bo'ldi. Biz hozir kichkinagina 3 ta knopka tayyorladik mana. Endi bu knopkalarga biz nom beramiz. Ya'ni siz mana komanda turibdi. Nastroyit glavniy menyu degan knopkasini ustiga bosamiz. Dabavit punkt menyu degan joy bor. Ya'ni menyuyimizni to'g'rilashimiz kerak. Bosaman. Mana 3 ta anaqam bor mana komanda. Birinchisi SMM kurslari. Kirdim. Bu yerda nomini yozgin deyapti kursingni. Knopkaning nomini yozgin deyapti. SMM kurslari. Bu bo'ldi. Keyingisi foydali. Yozaman. Foydali ma'lumot. Ma'lumotlar. Foydali ma'lumotlar. Ketdi keyingiz. Uchinchisi. Kursda qatnashish. Xo'p. Kursga ro'yxatdan olamiz biz. Ro'yxatga olamiz. Ro'yxatdan o'tish deb yozaman. Ro'yxatdan o'tish knopkasini yozdim mana. Bosdim. Xo'p, qarasak bizani knopkalarimiz tablitsa ko'rinishida turibdi. A biz buni yonma-yon qilishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Xo'p, misol uchun foydali ma'lumotlar men SMM kurslarini o'ng tarafiga o'tkazmoqchiman. Buning uchun foydali ma'lumotlarni ustiga bosaman. Mana turibdi foydali ma'lumotlar mana SMM kurslarini yoniga o'tkazishim uchun mana 1,1 turibdi. Chap tarafiga o'tkazish uchun 1.0 turib, 1,0. Xo'p, men buni o'ng tarafiga o'tkazmoqchiman, ustiga bosaman 1,1. Mana ko'rinish o'zgardi. Ro'yxatdan o'tish joyida qoldi. Xo'p, biz endi glavniy menyuga qaytamiz, ya'ni tekshirib ko'ramiz. Xo'p, SMM kurslarini ustiga bosaman. SMM kurslar chiqib keldi. Videolar chiqmadi. Nimaga? Sababi videolar link yozuvni tekstni ichiga kirgizilgani uchun videolar bu yerda ko'rinmadi. Shuning uchun biz videoni alohida qilib joylashimiz kerak. Xo'p, keyin foydali ma'lumotlar bo'lsa-mi? Foydali ma'lumotlarimizdan chiqib keldi mana. Mana chiqib keldi foydali ma'lumotlarimiz. Ro'yxatdan o'tish ustiga bosamiz. Mana SMM kurslarida darajangiz qanday? 0 dan o'rganmoqchiman, boshlang'ich bazadan bor qo'shimcha bilim olmoqchiman. Oliylik 0 dan o'rganmoqchiman. Sizning shaxsiy biznesingiz bormi? Ha, bor. SMM kurslarini offline o'rganasizmi yoki online? Offline, online, offline. Telefon raqamingizni yozib qoldiring, biz siz bilan bog'lanamiz. Nomerimizni yozamiz. Tasdiqlaysizmi? Ha, tasdiqlayman. Ha, tasdiqlayman. Mana bo'ldi. Tabriklaymiz, siz ro'yxatdan o'tdingiz. Biz siz bilan tez orada bog'lanamiz. Xo'p, buni biz izmenet qilib o'zgartirishimiz uchun bo'lsa o'tasiga komandaga kiramiz. Mana komandalarimiz turibdi. Misol uchun kursda qatnashdim, men bitta joyda xato qilib qo'ygan ekan, shuni o'chirmoqchiman. Redaktor butni bosdim. Mana tanlagan narsalarim chiqib keldi ketma-ket.
Mana. Ko'rdik. Men tepadagi tasdiqlaysizmi degan savolni men o'chirmoqchiman. Delete bosib shuni udalet qildim mana. Bo'ldi. Bitta ortiqcha savolim mendan o'chdi. Nazatni bossam bu to'g'rilandi uje. Xo'p, SMM kurslarida ham misol ko'rganimizdek xatolar bor. Buni ham qur anaqasini o'zib qo'ygan. Buni o'chiramiz. Va buni ham o'chiraman. Buni ham o'chiraman. Xo'p, bu yerda yangi sapshini qo'ymoqchiman. Dabayt sapshinani bosdim. Endi bu yerga tashlaganda o'tdi. SMM kurslarini Telegramga kiramanda YouTube bil linkini shuni kopya qilib olaman. SMM portfolioga kirib YouTube bil linkini olib tashlayman unga. Endi keyingisini olaman. YouTube bil linkini yana kopya qilib olamanda linkini tashlayman. Endi saqlanish knopkasini bosaman. Saqlanish bo'ldi. Nazatni bosamiz. Endi tekshirib ko'ramiz. Mana, endi ko'ringanda chiqib keldi darslar. Ko'rishingiz mumkin mana. Ro'yxatdan o'tish ham o'zgardi endi. Tasdiqlaysizmi? Ha, tasdiqlayman. Xo'p, mana bizaga tabriklaymiz, siz ro'yxatdan o'tdingiz, biz siz bilan tez orada bog'lanamiz degan SMS'i o'zi keladi faqat. Klient sifatida kirganda, bu admin panelida, mana bu yerda tegib chiqib keldi. No ответ на форум, kursda qatnashish, pasmatli ответ, kursda qatnashish, answer deb yozib qo'yilgan joyi ustiga bitta bosamiz. Mana chiqib ketdi. Demak, mana kim ro'yxatdan o'tdi, kuni, soat, ismi, SMM kurslar darsingiz qay, boshlang'ich ba'zan bori tanlagan ekan. Sizning shaxsiy biznesingiz bormi? Ha, bori tanlagan ekan. SMM kurslarni offline o'rganasizmi yoki onlaynda? Onlaynda bosgan ekan. Telefon raqamingizni yozib qoldiring, biz siz bilan bog'lanamiz. Nomerni yozib qoldiring, tasdiqlaysizmi? Ha, tasdiqlayman knopkasini bosganligi to'g'risida informatsiya keldi. Ko'rib turganimizdek. Nazatni bosib qolgan har xil anaqalarni qilishimiz mumkin. Xo'p, bu botni yana bitta sizlarga foydali tarafini ko'rsatib ketaman. Nechta odam kirib start tugmasini bossa, bu bot eslab qoladi. Bundan tashqari yana bu botni tokenini kopya qilib olamiz-da. Telegraf degan Telegramni bir turi bor. Play Marketdan skechat qilib olsak bo'ladi. Ana o'shanga botni tokeni bilan ochishimiz mumkin. Token bilan ochsak kim botga kirib start bosgan bo'lsa, bitta hamma odam bizga ko'rsatib beradi. Shetdan bizni nechta odam o'tganini ko'rib kuzatib turishimiz mumkin. I ular bilan bemalol lichkalashib, SMS'lashishimiz mumkin ular bilan. Mana, SMS'lashishimiz mumkin ular bilan. Keladi SMS. Bundan tashqari, misol uchun olaylik bir profilimizga, mana shu botimizga 100 odam obuna bo'ldi, ya'ni start tugmasini 100 odam bosdi. Biza bu bot orqali o'sha 100 odamga birdaniga bir vaqtda o'zida SMS yubora olamiz. Buning uchun Отправить новое сообщение подписчикам кнопкасini bosamiz. Xo'p, nachiyom deyapti. Bu yerga postingni tashlab o'tyapti. Rasm, fayl farqi yo'q deyapti, tashlab o'tyapti. Xo'p, biza boyaga yani bot YouTube linkini tashlaymanda. Buni bosaman. Xo'p, mana chiqdi. Xo'p, endi mana bu mana shu SMS'imiz bir vaqtda 100 obunachi bo'lganmiz, 100 tasiga yuborishimiz kerak. Buning uchun oddiy knopka mana Отправить подписчикам degan knopkani bir marta bosib qo'ysak yetadi. Отлично bo'ldi mana. Ваш пост уже на пути к подписчикам deyapti. Bo'ldi mana. Menga o'zi birinchi o'zi keldi, reski keldi mana. 1 minutdan bo'lmadi, reski SMS ketib keldi. Hammaga mana shunaqa qilib reklamamizdan tashab tursak bo'ladi. Xo'p. Bugungi darsimizni yaxshi tushungan bo'lsanglar, o'sha aytib o'tilgandek, TikTok hamda YouTube kanallarimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Xo'p, keyingi darslarimizda kutib qolamiz. Videoni tushunmay qolgan bo'lsanglar, bemalol qayta-qayta ko'rib, qilsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar.